Tojikistonlik polvon yiqitdi uni. Hoppa qarorga soldi Tojikistonlik polvonni. Qurib ketganda bermadi. Lekin oyoq ko'tarib chiroyligini yonbosh ko'rsatib beradi. Bu mehmon ekan, mezbon ekan demaymiz. Shohbob polvonni Qashqadaryodan Nodir polvon hoppa qarorga yiqitdi. Tojikistonlik Nodir polvon Qashqadaryodan yiqit qaloliga soldi. Omadini bersin. Salomini bering. 1-2-300 ming so'm solimini. Samarqand Qashqadaryomi? Shunday. Muhammadkarim Samarqandning polvonimiz narigi tomondagi bu tomondan. Davrada sherda bo'lsangiz to'yiga har bir taklif qilyapti davraga bir keng. Hali ham bilan kim? 200 ming bir tillasi. Nurbek Murtazaev. Kim? Ishlamas bo'lib o'tgan bunda bitta olishimizda qarang agar yo'q men hech kimga bormayman. Nurbek polvon Qashqadaryodan, Alixon polvon Surxondaryodan, cheki qani? Nurbek polvon bir hukkizi bor, 300 ming so'm puli bor. Bayramali olishdi. Muhammadkarim polvonga bitta qarshak bo'lsin. Otabek aka kel mana. Muhammadkarim polvonni hurmatini qil, zotini bering. Bir bo'shmi? Kel. Sherbek kel. Kim bilan? Misha bayaqki Misha. Misha polvon. Polvon kirishmaydi adashmasak. Samarqand Misha kel. Kimga tovoq beruvdi? Kichkinalar kenglar. Zotini. Ha, bo'ldi. Bir qizil tiya 200 ming so'm. Qayerdan eding? Surxondaryodan. Musurmon polvon. Samarqand Nuroboddan Sherbek polvon. Bir qizil tiya 200 ming so'm. Otabek qara. Siladi hozir o'rtada o'lmas tanlov olishtiraman deb o'tirib turinglar. Odamik palvon kim? Saksan beshinchi yil bolalar Barisherga chiqarib kurashsa bitta sarkasi bor Farhod akaning jo'ralarida. Nodir polvon kel solimingga. Og'aylar qassob bolalar ash suyiladigan mollar qo'yyapti. Mayda chida mol qo'ygan yo'q. Kurashamiz qolonlar. Mana quchoqlashishga tushdi ikkalasi, har ikkalasi. Qo'ymaysan davoga. Ikki polvon. Olabek polvon davraga kel. Sizlar kim bekor, kim bo'sh? Kim bo'z endi? Ramesh umid bilan chiqaman. Endi bu yog'i bor-ku. To'xta, sizlar tovoqlaring bormi? Alixon polvon raqibi. Ana shu 4 ta, 4 ta, 5 ta qo'yamiz bo'ldi. Nurbek Murtazaev. Qashqadaryo Nurbek Murtazaev. Gol berdim menlar aka. Alijon bilan Nurbek. Yaxshi. Samarqanddan Sardor polvon. Qashqadaryodan O'lmas polvon. Polvonlar solimi 1-2-300 ming so'm. Yillar aka, hoppa qalam qaraysiz. Ha, polvonlar. Ha, denglar polvonlar, davay. Videochilar aylanib turinglar. Har ikkalasi ham belda turibdi, xudo xolosa. Belboqdan ishlab.
yeke qilib yaradi bu. O'tirib tur, tovoqlar olishyapti. Давай, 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 ахулу. А! Qashqadaryo Surxondaryo, давай, давай, давай. Osamiz endi 50-50. Farqat aka akasi, Musulmon aka bilan Rustam aka bir davraga kelinglarda. Zoti bor. Ikkovga bitta-bitta hukkizi bor ekan qasab bo'lardi. Og'aylar, mansher, qaranglar, davra shuncha chiroyli bo'ldi. Mana shu davrada xizmat qilgan odamlarni, mana shu kishilarni mehnatini oxirigacha bir hurmatini bilek, anshashni orqara bunglar. Mana shu akalardan orqaga. Tur. Tur Jasur. Turinglar, mana shu odamlar shuncha mehnat qildi, oxirini rasva qilmaylik. Davramiz bir chiroyli bo'ldi. Shu orqaga o'tiringlar. Jamshid palvon senga Muhammad Qodir palvon talab qilib kelyapti. Jamshid Sarosiya bir davraga kel. Kecha ang ketdim deyapti, bir olishay shu bilan deyapti. Kel Jamshid. Qo'ymanglar endi olishamiz endi palvonlar. Ha palvonlar. Sağ ol. Yere amatsınlar ya falan. Kanı boyum. Oga bir tane olsun kanı. Gel. Kaşkadarya Çırakçı'dan Adil Palvan. Kadir Palvan. Özür. Samarkand Nurabat'tan Og'abek palvon, palvonlarning solimi 1,300,000 so'm. Kim bo'sh? O'tirib tur. O'tir. Alijon Mullonov yetib turibdi. Otabek akaning kanaliga Rustam aka bilan Farhod aka mana shu ikkita musulmon akada ana shu ikkita to'yxonadan to'yana bo'lyapti. Palvonlarni salomi xalos. To'yga katta xizmat qilganlarim uchun rahmat sizlarga. Tasavvur sizlarga bir rahmat, ana shunday xizmat qilganlarni. Mehnatini hisoblayapsiz. Olishamiz palvonlar, davom. Kecha oxirigacha turmaymiz. Kecha kelgan. Suvchilar, chiqay tashqariga bo'ldi. Nimadirlardan xizmat qilmayapti. To'yga mashq. Chiqib qolib. Yaqin bor, bor deydi, kelsang bor. Ha! Bu 20 millionlik kamera aldi. Kamera aldi. Nima qilasiz kamera? To'yga chiqaman, sizlar aytasiz, kerak bo'ldi. Kamera? Qo'yib palvon, o'lmas palvon. Qo'yib to'xta degandan keyin to'xtanglar, sababi sen yiqitdim deysan, bu qo'yib yubordim deydi. Kelishmovchilik kelib chiqadi. Ana shu sudyalar to'xtadi.